Tarixingdur ming asrlar ichra pinhon, o'zbegim. Senga tengdosh Pomiru, oqsoch Tiyonshon, o'zbegim. So'ylasun Afrosiyobu, so'ylasun Urxun xating, ko'hna tarix shodasida bitta marjon, o'zbegim. Assalomu alaykum, aziz va qadrli o'zbek tildoshlarim. Umid etaman, hammalaringiz sog' va salomat va amon bo'lsangizlar. Mana men, Suhrobi Elyor, 29 mezon O'zbek milliy kunini chin ko'nglimdan hammalaringizga qutlug' bo'lsin deyman. Shu munosabat uchun tarixiy 26 oktyabr, shu oyda albatta o'zbek farhanglarimiz, Afg'onistondan kelgan barcha farhanglarimiz, vatandoshlarimiz shu ona tilimizni tajlil etmoq uchun yaxshi bir barnoma olgandilar Hamburgda. Hammalaringizni bu barnomaga kutamiz. Kelinglar, o'zbek milliy kunini tajlil qilaylik birlikda, bir joyga. Ona tilimiz boyligimiz, uyatimiz. Sog' bo'linglar.